Assalomu alaykum azizlarim, hurmatli Shilaka bo'lak stanogiga qiziquvchi o'rtoqlar. Mana shu stanogimizni sotishimiz kerak bo'lib qoldi. Shunga majburiy sotmoqchimiz. Bu yonimizda oshxona bo'lib, qo'ni-qo'shniga jinday g'alvasi bo'lgani uchun shuni sotishga to'g'ri keldi, ishlatishga bo'lmay qoldi. Shuning uchun mana hozir ishlab turibdi, ko'rib olinglar. Mana ichlari hamma yog'ilishlar yangi zo'r bo'lib remont ham qilingan. Xohlaganingizda qilib ishlatib, xohlasangiz ko'rib olishingiz mumkin. Mana shularga bo'lib mishalkasi bu. Mana endi hozir sizlarga bu stanogini o'zini ko'rsataman. Mana bu stanogi mana. Ko'rib olinglar mana. Stanog bundaqa urilmagan, yaxshi ishlatib ko'rib, bemalol xohlaganingizda qilib ko'rib olaverasiz. Mana xohlasalar mana ishlatib ham beraman. Vibrasiyalarini mana ko'rib olinglar. Qoliplari ham mana yog'lab tayyor ishga qilib qo'yganmiz mana. Hamma yog'i mana shunday mana chiroyli bo'lgan. Motorlar mana zavodskoy hamma yog'i. Ko'rib olasizlar. To'kti ham umuman ekonomishni. Olgan odam ham baraka topadigan o'rtoqlar mana. Hech qanaqa oshiqcha uni nimasi yo'q, boshqasi yo'q, remontsiz ishlatilaveradi. Bemalol tayyor ishlatgan. Qiziquvchilar bo'lsa mana marhamat. Telefon nomerini qo'yib qo'yamiz. Shu telefon nomeri bo'yicha gaplashaveramiz. Mana bu paddonlari 1000 ta blokka paddoni bor. Remont qilingan tayyor paddonlar mana. Navestaga bosib qo'yganmiz. Mana ko'rib olaverasizlar. Komplekt bu. Mana aravasi ham bor. Mana bu aravasi mana. Toshib olib chiqqani. Mana qiziquvchilar bo'lsa, xudo xolasa kelasizlar. Mana quyilgan blogini ham ko'rsataman. Ko'rib olinglar. Mana ko'rib olinglar blogni ham. Mana shu bloglar mana shu stonida quyilgan jangil deydi mana. Mana yon boshlarini ham ko'ringlar, hamma yo'g'ini. Mana shu bloglar chiqyapti mana. Endi qo'ni-qo'shnilardan jinday jalb chiqqaniga